Final boatiga bitta o'yin. Nazarimda o'yin bo'lmaydi, jang bo'ladi. O'yin chetga suriladi, eng muhimi bu g'alaba. Tarkib borasida Navbahorda ustunlik, murabbiy jihatidan kelib chiqqan holda balkin kichik ustunlik Andijonda. O'yin jihatidan Navbahorda ustunlik 60-40. Lekin bitta o'yin bo'lganligi uchun psixologiya, key motivatsiya birinchi anaqaga chiqadi, rolga chiqadi. Bitta favorit bo'la qolsin 51-49. Kichik, juda ham kichik ustunlik Navbahorda. Chunki Navbahor endi tajribaga ega bo'lgan jamoa, futbolchilar, mana masalan, bir nechtasi O'zbekiston terma safida yoki asosiy tarkibda maydonga tushadi yoki zaxirada o'rin oladi va shu joyda mana bu kichkina-kichkina nuanslar Navbahorga kichik ustunlik keltirishi mumkin. Navbahor olsak, ajoyib muxlislari, lekin Andijon birinchi o'rin nafaqat O'zbekistonda, balki o'sha Markaziy Osiyo miqyosida